salom hammaga bugungi vlogimizda biz sizlar bilan qana qilib veb sayt uchun animatsiya yaratishni o'rganamiz ya'ni oddiy rasmdan o'z harakatga keltirish jarayonida ya'ni harakatga keltirib animatsiya yaratamiz bu uchun bizga html va CSS tillari kerak bu narsa html va CSS orqali biz o'zimizning veb saytimizga animatsiya yaratamiz va o'sha animatsiyani boshqa yo'nalish turidagilarga ham ishlatsak bo'ladi misol uchun veb saytga e, boshqa bir turdagi bir o'zingizning application har xil narsalarga ishlatishingiz mumkin o'sha narsani bugun biz sizlar bilan qilamiz bu, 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 bu narsaga bir besh mincha o'n mincha vaqt ketadi o'ylaymanki agar kimdir animatsiya yaratishni bilmasa ular uchun ham foydali bo'ladi deb animatsiya yaratish uchun sssdan foydalanaman uh, agar keyinchalik shu java skriptdan foydalanamiz java skript uh, juda sal murakkabroq bo'lgani uchun sssdan boshlab ko'rsatib beraman unday bo'lsa boshladik <muchanlar> do'stlar unday bo'lsa boshladik birinchi navbatda men sizlarga qaysi rasmni harakatga keltirishni ko'rsatmoqchiman men mana shu rasmni harakatga keltirib animatsiya yarat, yaratmoqchiman ya'ni mana shu rasmdan foydalanamizda bu rasmni ya'ni odamning yurib ketayotganini harakatga keltiramiz ya'ni animatsiyaga animatsiyaga keltiramiz va mana shu pngdan ya'ni mana shu url ya'ni pngdan foydalanaman siz albatta o'ziz xohlagan Um, rasmlaringizdan foydalanib uni harakatga keltirishingiz mumkin bugun prosta sizlarga shuni qanday uh, harakatga keltirishni va keywordlarni ko'rsatmoqchiman siz o'zingiz boshqa rasmlarni ham albatta ko'rishingiz mumkin ho'p birinchi navbatda bizaga kerakli bo'ladigan o'zimizning uh, sablin tekstimiz yoki notplas plas yoki notpad kimda bo'lsa agar uh, mana shu notpadda o'zimizning html va c yozamiz men allaqachon o'zimning faylimni style.css deb nomlab oldim endi esa shu CSS da o'zimizning sssda shu o'zimizning kodimiz yozib olishimiz kerak ya'ni animationimizi yozib olishimiz kerak bu uchun men o'zimning animatsiyamni nomlab olaman ya'ni o'zimning animatsiyam heshtag bilan animation va animation deganimizdan keyin biz albatta undan keyin biz beradigan keling shuni kattaroq qilib ko'rsataylik o'ylaymanki sizga albatta yaxshi ko'rinyapti deb endi esa shunga keling endi buni enini olishimiz kerak rasmni enini berish uchun ya'ni enga eni qancha bo'lishini bu uchun biz yana idan boshlaymiz it va uning ya'ni pikselini berishimiz kerak pikselini sakson uch butun uch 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 ya'ni yettita uchdan foydalanib siz xohlaganingizni qo'yishingiz mumkin mana shu bir mening ekranimga sig'gani uchun mana shu pikseldan foydalanyapman ya'ni buning enining pikseli endi esa shu bo'yini pikselini berish berib olishimiz kerak ya'ni bo'yining pikseli bu hayd bo'ladi ya'ni haydini berish olishimiz kerak endi bergan uning pikseli necha bo'ladi uning pikselini biz bir yuz yigirma olti pikselga beramiz andi shu piksela to'g'ri tushgani uchun shuni beryapman va background ya'ni background uh, backgroundda biz uh, nimani beramiz uh, backgroundda biz albatta URL urlni berishimiz kerak ya'ni urel deganda o'sha png rasmimizning lokationini berishimiz kerak png rasmimizni locationi ya'ni o'zimizning shu uh, cromga boradigan bo'lsak o'sha qayerdan olayotgan bo'lsam o'shaning location'ini E, berishim kerak va albatta oxirida nuqta belgi qo'yamiz albatta nuqta belgi qo'yganimizdan keyin endi esa merjin ya'ni qanday biz nima merjinni qanaqa ma'noda bermoqchimiz ya'ni biz merjinni zero qilib ya'ni avtoga qo'yamiz автоматatsiyaga yani, ya'ni bu harakatning avtomatitatsiyasni bildiradi va animationning o'zi animationning o'zi bu bo'ladi ya'ni biz nima qilmoqchimiz e, yurg'izmoqchimiz ya'ni walking deymiz walking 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 deganimizdan keyin va walkingda necha qadam tashlamoqchimiz har birini bir sekunddan ya'ni e, bir butun o'ndan nol e, sekunddan beramiz va steps nechi qadam stepsda albatta oltita qadam bir sekundga olti yurgan yurishsin deb beramiz va infinitydan foydalanamiz infinity bu do'stlar bilasiz agar javada kod yozib yurgan bo'lsangiz infinity infinity bu ya'ni to'xtovsiz degan ma'noda bilasizki to'xtovsiz ya'ni lup qiladi to'xtovsiz harakatga keltiriladi ho'p undan keyin nuqta bu yerga qo'yamiz va albatta endi esa uzur anavisini yopib olishimiz kerak edi ya'ni o'zimizning ochishimiz va yopishimiz kerak edi ko'rib turganingizdek parentmni ochib yopganimizga bizga автоматический o'zi bir chiroyli holatda formatni ham berdi endi esa o'zimizning nimamizni yozamiz key yozishimiz kerak keyframes frames yani key walking uh, va yana o'zimiz p ochib yopamiz va p ochganimizda walkingdan oldin keling shu foizini ya'ni nechi foiz qioqchimi nol foizdan beraylik nol foiz berib va albatta endi bu yerga nima yozishimiz mumkin background ya'ni background background deymiz va position yana background position ya'ni orqa tomondagi pozitsiyasi qanaqa ma'noda ya'ni zero megapikselga beraylik ya'ni bizning background pozitsiyamiz zero piksel yetadi unday katta background shart emas oq formatda bo'lsa bo'ladi va endi esa undan keyin boa yuz foiz deb va yana yopamiz ya'ni bu background pozitsiyaning uh, kattaligini ya'ni rasmning orqasidagi anavni korsat ya'ni rasmni orqasidagi oq fonni berib turadi ya'ni bunga ham nima deymiz background uh, background de bni bossangiz o'zi chiqib keladi va birinchisi kerak bizga background position va uh, position minus besh yuz berayin chunki minus besh yuz piksel bizga yetaortadi bizning animatsiyamiz uchun bu narsani keyin o'zingiz xohlagancha o'zgartirishingiz mumkin mana do'stlar mana shu sss ni biz yozib oldik bu css bizga nima qiladi yani oddiy rasmni png rasmni harakatga ke keltiramiz albatta endi buni control ay bilan save qilamiz ho'p do'stlar endi esa o'zimizning bu css tae css faylimizda o'zimizni ya'ni indek html faylimizga chaqirishimiz kerak ya'ni mana shu kodni o'zimizning htmlimizga chaqirishimiz kerak ya'ni htmlda o'zimizning framimizni yozgan bo'lsak endi htmlga shu e, stye ds fayl chaqirishimiz kerak bu uchun indek ot html deb faylni nomlab olishingiz kerak va albatta undan keyin misol uchun bu yerga html deb yozadigan bo'lsangiz va o'zi avtomatik chiqadi va interni bosadigan bo'lsangiz bu sizga avtomatik o'zining bir formatini chiqarib beradi ya'ni by defalt ya'ni html header ya'ni boshi va badi badisi kerak va htmlning yopishi va oxirisi va dog type ya'ni document type endi e, document type o'zi автоматиicheski html biz uchun endi biz shu narsaga o'zimizning ya'ni e, headimizga o'zimizning e, e, ya'ni my tcss faylimizni headimizni ichiga chaqirishimiz kerak va albatta body ning ichiga o'sha animation ning id id sini chaqirishimiz kerak ya'ni Uh, animationning idc deganda biz uh, mana bu animationni biz chaqirishimiz kerak ya'ni mana shu animationni id orqali chaqiramiz endi badini ichida hozircha keling uh, style shitimizni belgilab olaylik ya'ni headimizni ichiga yozadigan narsamiz birinchi navbatda no uh, bu yerga title berishingiz mumkin titlega nima desak bo'ladi misol uchun smart tag tag ani animation smarttek animation deb nomlab oldim xohlaganingizni qo'yishingiz mumkin qaysiki biz siz o'zingizning brauzeringizni ochganingizda sizda brauzeringizni nomis smarttec animation bo'lib turadi bu sizga kerak bo'lsa anaqa qilib qo'yishingiz mumkin siz o'ylaymanki bu narsa oddiy buni biladi hamma va albatta endi o'zimizni linkimizni chaqirishimiz kerak va albatta link deymiz va ikkinchisini tanlaydigan bo'lsak link bizga stalshi va stalshi tekst formatd typmiz type olib tashlashingiz mumkin xohlasangiz qo'ysangiz bo'ladi men qoldirmoqchiman qarshi endi esa bu yoqqa esa o'zimizning nimamizni chaqiramiz style style o css faylimizi chaqiramiz va albatta endi headimizga animationmi chaqirishimiz kerak ya'ni div div deb yozadigan bo'lsangiz va ochiladi va oxirisini yopiladi endi esa ichiga biz o'zimizning nimamizni e, bizga hozir oxirida mana bu kerak emas div id e, idga nima deb chaqiramiz animationmidi animation animation deb e, atadik e, keling shui animation o'zimizning idmiz ya'ni mana bu animationni chaqiryapmiz hozir biz o'sha animationni divda chaqiryapmiz va albatta bu linkda o'zimizning faylimizni chaqiryapmiz va titlmi smarttek animation deb atadik hop endi esa mana bu yerga oxiriga slash qo'yish esdan kerak so endi esa bu mana shu bo'ldi deb o'ylayman nima qilamiz endi biz control s qilib faylimiz ya'ni indek html faylimizni soxranit qilib olamiz ho'p biz o'ylaymanki bizning animatsiyamiz tayyor bo'ldi nima qildim do'stlar mana shu e, png dan ya'ni rasmga harakatga keladigan mana shu rasmdan e, css yozib oldim birinchidan shu css animatsiyani yozib oldim uning rasmning ya'ni kattaligi ya'ni eniga qancha va bo'yiga necha piksel va ba background nima bo'lishi kerak background mana shu va u qanaqa tur turat pozitsiya avtomatiheskiy va animation degani walking ya'ni harakatga keltirish nima qilish ya'ni yurish kerak har bir sekundga olti qadam va to'xtovsiz degan ma'noda va key frame o'zingiz bilasiz bu position orqa tomondagi backgroundi va albatta albattak indeksimizni saqlab oldik endi va o'sha bizning sesimizni chaqirdik ho'p endi esa nima qilaman endi esa biz bu narsani yopamiz va albatta o'zimning desktopimga borib o'zimning desktopimga borib va albatta o'zimning indeksimni shtmlni ochaman va albatta ko'rib turganingizdek indeksimiz ochildi lekin harakatga kelmadi rasmni qo'ydik lekin harakatga kelmadi endi esa buni harakatga kelmaga nima kelmaganligini hozir sizlar bilan birga tekshiramiz xup do'stlar o'zimizni ko'rib turganingizdek bu yerda xato ketibdi xato ketgan joyi ki framda xato ketgan ya'ni kfra oldin men nol protsent qo'yiyorbman bu hech qachon orqada bo'ladi o'shaning uchun shu joyda xato ketdi bizda va albatta keyin bunga p yopganimizdan keyin va yana bitta bittap bilan yopishimiz kerak va albatta save qilamiz endi esa pagimizga borib refresh qiladigan bo'lsak ko'rib turgan bo'lsangiz endi bizning animatsiyamiz pastga qarab ketyapti ya'ni biz xohlaganday yurmayapti buni ham to'g'irlashimiz kerak bu uchun biz yana o'zimizning css stylimizga borib ss tekshiramiz do'stlar aytayotganimdek bu yerga bittagina kichkina xato bo'lsa ham ishingiz boshqacha bo'lib ketadi bu koding qilayotganingizda bu juda muhim oddiy bir sinteks xato yoki noto'g'ri yozilgan narsa sizning kodingizni buzishi mumkin bu bu koding matematikaga o'xshagan narsa aniqlikni talab qiladi mana bu yerda ko'rib turganingizdek bitta ortiqcha p berganman o'sha ortiqchahozir o'chiraman va o'chirganimdan keyin ko'rganingizdan keyin ham joyiga tushdi ya'ni mana bu paranteis mana bu yerda yopilyapti A, bu esa e, bu esa bu yerda yopilyapti ikkita bo'lyapti i ikkitaga buniki esa oxirgisi nima edi mana buniki bo'lyapti va mana oxiri bu bilan tugayapti har birini o'zini paran bor va yani, endi control s qilamiz va control s qilganimizdan keyin biz o'zimizning o'zimizning e, e, indeksimizni ochamiz va indeksimizni ochganimizdan keyin ko'rib turganingizdek bizning png rasmimizdagi odam harakatga keldi ya'ni o'zi qadamma qadam yuryapti va albatta buni animatsiyani harakatlantirdik albatta siz albatta css cssss fayliga kelib o'zgartirishlar kiritishingiz mumkin misol uchun i enini ko'paytirishingiz mumkin misol uchun nol butun sakson uch butun sakson uch qilib control s qilib keling tekshirib ko'ralik refresh qiladigan bo'lsa va refresh qilganimdan keyin albatta ko'rib turganingizdek bu yerda odamlarning soni ko'paydi va qadamlar bir xil mana shu yerdi qanaqa qilib rasmni harakatga keltirib animatsiyani ya'ni veb saytingizga va boshqa bir ishlatishni o'zingiz ko'rib chiqishingiz mumkin va albatta bu kodni men o'zimning gid habimga joylashtiraman siz gid habimdan borib bemalol kodni ko'chirib olib o'zingizng ishlatishingiz mumkin yoki o'zgartirishlar kirib o'zingiz uchun praktika qilishingiz mumkin va albatta bu tekin men o'zimni git joylashtirib pastda dda linkini qoldiraman mana do'stlar <laughs> siz qanaqa qilib o'zingizning veb saytingiz uchun animatsiya yaratishni ham o'rganib oldingiz endi esa bu animatsiyani o'zingizning veb saytingizni yoki boshqa birovning veb saytiga yaratib berib ularning veb saytini yaxshiroq dizayn holatga keltirib va o'ziga iste'molchilarni jalb qila oladigan darajaga yetkazib berasiz degan umiddaman agar sizda ko'proq savollar bo'lsa siz albatta kommentariya qoldiring va albatta iz instagram profilimga xat jo'natishingiz mumkin unday bo'lsa keyingi blogda ko'rishguncha xayr